Homilador ayolda burun bitib qolishining oqibatlari haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi o'rinda homilador ayol burni bitib qolgandan keyin bu o'z-o'zidan uyqusizlikka olib keladi. Yoki burun bitib qoldimi, bu asabiylashish boshlaydi. Bu asabiylashish endokrin buzilishlarga olib kelishi mumkin. Yoki burun bitishi ko'proq cho'ziladigan bo'lsa, meditsinada aytiladi, o'tkir yerning rinosinuslari, ya'ni xalq tilida gaymaritlarga sabab bo'ladi. Bu gaymarit ham o'zini boshqa asoratlarga olib kelishi mumkin. Yeringlik kasalligi quloqqa asorat berishi mumkin yoki o'pkaga asorat berishi mumkin. Endi homilador ayolda burun bitib qoldi, buni homilaga ta'siri. Ya'ni o'zidan burun bitib qolganda homilada kislorod yetishmovchilik holatlari kuzatiladi yoki homilani o'z-o'zidan rivojlanishi orqada qoladi yoki homilada har xil nuqsonlarga sabab bo'lishi mumkin. Bunga e'tiborsiz bo'lish kerak emas. Homiladorlik vaqtida burun bitib qolganda qanday davolash mumkin? Birinchi o'rinda homilador ayol o'zini issiq kiyinishiga e'tibor berish kerak. Ya'ni boshini yuvib tashqariga chiqib ketish tavsiya etilmaydi. Yoki boshi yuvildimi, yaxshilab quritilib, 2 soat, 3 soat uyda bo'lib, boshga shapkalar kiyib chiqish kerak. Hozirgi vaqtda kun salqin yoki oyoqdan zax o'tishiga e'tibor berish kerak. Ya'ni burun masalan oqayotgan bo'lsa, oddiy uy sharoitida masalan fizrastorlarda yuvish mumkin. Bu fizrastorda yuvilganda birinchidan burunda shilliq qavat chiqadi va burunni ochishiga ham yordam beradi. Bu narsalar qildingiz, demak sizda foydasi bo'lmayapti. 1 kun, 2 kun o'tdi. Buni lor shifokorga murojaat etish kerak. Chunki lor shifokorga murojaat etgan vaqtingiz hozir zamonaviy usulda, ya'ni endoskoplar yordamida tekshiriladi. Bu endoskop o'sha burun ichidagi o'zgarishlarni yoki burun ichida yering to'planayotgan bo'lsa, yeringni ko'rsatishi mumkin. Anatomik nuqsonlar bo'lsa, anatomik nuqsonlarni ko'rsatishi mumkin. Ko'pchilik homilador ayollarda masalan rentgenlarga qarshi ko'rsatmalar bo'ladi. Uni ham lor shifokori tavsiya berib, masalan kerak bo'lsa qildiriladi, kerak bo'lmasa o'shani qilinmaydi. Hozirgi vaqtda ko'p homilador ayollarimiz kelishadi, masalan internetdan ma'lumotlar olishadi va uni davolab ko'rishadi, keyin bo'lmagandan keyin bizga murojaat etishadi. Aslida bu narsa juda ham noto'g'ri. Chunki birinchidan bu homilador ayol uchun ham zararli, homila uchun ham zararli. Keyin bilmasga hozir antibiotiklar ichishadi. Bu antibiotik masalan bizga murojaat etgan vaqtida bizlar o'ylab keyin yozamiz. O'shaning uchun buni o'z vaqtida murojaat etsangiz, sizga o'z vaqtida davolanadi va homilaga ham zarar bo'lmaydi. Homiladorlik vaqtida burun bitishi haqida ma'lumotlar berib o'tdik. Bundan ham foydali ma'lumotlar olishingiz uchun biznes sahifamizga obuna bo'ling. Lor sohasi bo'yicha muammolar bo'lsa, albatta bizga murojaat eting. Doimo sog' salomat bo'ling.